Assalomu alaykum, hurmatli markazli hamda dengizli kanali obunachilari. 22 dekabrdan beri keng jamoatchilik jalb qilinyapti. Shu Abdug'an akamizni oilasini g'am tashvishiga befarq bo'lmagan insonlar yetib kelyapti. Xodimlari voy, bularni xizmatlari beriyoz. Bular deb bularga rahmatni qana qilib aytishni ham bilmaysiz. Bilmaysizda topa olmaysiz bularni rahmatini. Alloh rozi bo'lsin bulardan, ha. Xudo rozi bo'lsin bulardan. Parvardigor hammamizni ham mana shu duolar sharofati, shu ehsonlar sharofati bilan yuzlarimizni yoriq qilgin, shu bolani bag'rimizga bergin, turpoqdan yaratding. Yana turpoqqa berguvchimiz. Shu turpoqqa beraylik-ku hammamiz tinchlik, Parvardigorim. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alloh yaxshiroq topsin. Hozir mana shu suvdi atrofida minus 10 gradusdan ko'ra sovuqroq. Eng kamida minus 10 gradus. Bilan ishtirosh ustidan kiyvagan, balki sovuqsa hozir chiqishadi, dam olishadi. Yana bitta guruhpa bormi, sizlar joylarga tushadigan? Yo'q, bu narsa xolos. Dam olib isinib, yana tushadi-da. Tashqarida bo'lib turib, osha sovuqqa tushib ketdimmi ularga, lekin xoyli. Shu sovuqda mahalla ahvoli, mana shu yerda befarq bo'lmagan xalqimiz kimdir arqon ushlab turibdi, mana g'ovosarimiz suvga tushyapti. 10 metr, 15 metr masofaga yurib turib, muzlab qolyapti. Hattoki ularning ustidagi maxsus kiyimlari ham bu sovuqdan ularni asrab qololmayapti. Ota-onani o'lmog'i meros. Rossiyadan surpriz qilaman deb kelgan Abdug'an akamiz ham, lekin ming afsuski hattoki farzandini jasadini ham bag'riga bosgan. Ota-ona o'lsa, yoshini yashab bo'ldi deb o'ylashadi, lekin farzand yosh ketsa, u ota-ona uchun bir umr bir qalbida ajralmaydigan dog' bo'lib qoladi. Shuning uchun o'sha borib birinchi yalinganimda shuni pasaytirib berganda, shu narsa bo'lmas, qorvizni quriydimi birovni dedi. Ilojini qilsa bo'ladigan narsa edi-ku, shuni sizlardan, sizlarga aytmasdan, sizlarga boshqa qilmasdan pasaytirsa bo'lardi-ku shuni oldirib. Eng avvalo o'sha blogerlarimizga ham rahmatimizni aytamiz, chunki ular ham tegishli joylarga bu ma'lumotlar yetib borishi uchun va albatta o'sha o'ylaymanki, mana shu suvni to'xtatilishida ham o'zlariga yarashib qissasini qo'shishdi deb hisoblayman. Menga unaqa edi, bunaqa edi, viloyatlar bilan kelishilgan holatda 3 kunda javob keladi dedi. Ha, 1 kunda kelarkan-ku javobdi. Do'stlar, mana shu joyda mahalliy aholidan iltimos qilardim. Mana shu Farg'ona kanal bo'yida istiqomat qiladigan, yashaydiganlar. Endi shu odamlar orasida kimdir ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin ko'rib turib qo'rqayotgan bo'lishi mumkin-da. O'sha odamlarga bitta asosiy murojaatim, iltimos, orangizda ko'rgan, eshitganlar bo'lsa, albatta 102 ga telefon qilibmi yoki tegishli joylarga aytinglar. Suvni ham qachongacha to'xtatib qo'yishadi? Bitta 1000 tonna kubometr suv. Suv ham bor. Qayergadir yo'naltirish kerak u suvni. U suv to'xtab tura olmaydi. Bir joyda oqmasdan tura olmaydi. Muzlatib qo'yish imkoniyati yo'q. Bizning katta hozirgi plyusimiz tepadagi muzlar erimayotganligi, havoni sovuqligi bizga yordam beryapti. Lekin hozirgi qish sharoitida tomorqada ekinlar yo'q. Tomorqalarni sug'oraylik desa, mahalliy aholi ham ekin qilmaydi hozir. Yoki bir fermerlarimiz ham suv bilan yerni sug'ormaydi. Shuning uchun suvni qayerga tashlash muammo bo'ladi. Albatta, 1%dan kamroq bo'lsa ham umid bor hali, chunki topilmadi jasad, to'g'rimi? Abdulaziz oila a'zosidan ham albatta bitta narsani iltimos qilib qo'yardik. Biza blogerlar hamda mana tegishli tashkilotlar, undan tashqari mahalla aholi o'ligini, tirigini topishga albatta qo'limizdan kelguncha harakat qilamiz. Hozir men senga uyatib ko'rsatib qo'yaman, bajardi. Sizga birov uyat qilyaptimi? Ko'tingizni qisib turmadingiz, shuncha xalq tushuntirgandi. Bolani dadasi gapiryapti bular. Sizga bular haqqi emasmi? Olim yo'q. Xizmatingizda ko'ring masalasini. Kimsan? Kimsan? 2 minutda yo'qol o'ldiraman hozir. 2 minutda yo'qol. Yo'qol. Aql issiqda boshlab o'tiribdi, uyatmaysan. Nima qilyapti bizni? Kim xalq nima qilyapti? Uyatmaysan, nima ish qilyapti? Hamma yordam beradi. Mana butun dunyo, mana hamma tomosha qilyapti. Hamma biz boraylik. Pul bilan yordam kerak bo'lsa, beraylik. Xalq ovqatlanyapti chetda. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, butun dunyo o'zgalari harakat qilyapti. Chiqib olib odamni asabini buzadi. Bu odamga hozir asab buzish zarurmi? Hatto ko'ngilni ko'tarish to'niga, madad bo'lish to'niga, yaxshi gapirish to'niga. O'sha suvi tubida ko'radigan, qidiradigan qanaqadir apparatlar bo'lishi mumkin-da, balki kommentariyada yozishdi.
O'shani olib kelish uchun ham bu video kengroq tarqalishi kerak deb hisoblayman. Aparat bor. Bular aparat hozir Toshkentga akamiz olib kelgan, ya'ni tovush bilan aniqlaydigan aparat olib kelgan. Hozir u joyga borib ko'rsatamiz sizlarga. Aparatni topdim, mana aparatni ishlatadigan akamiz Habibulla aka, mana shu aparat to'g'risida biroz ma'lumot berib o'tsangiz. Tayvanda ishlab chiqarilgan bunisi. Mana Garmin aparati, shu aparatni biz qidirayotgan edik. Shu aparat to'g'risida ma'lumot berib o'tib ketsak, qanday ishlash prinsipi buni? Bu ishlash prinsipi shu suvni tegini rengin qilib beradi. Rengin qilib tekshiradi. Rengin qilib tekshirib beradi. Shu suvda nima yotgan bo'lsa tegida, cho'nqirligi necha metr, nima yotibdi, hammasini ko'rsatib beradi. Tirik jonzot ham, jonsiz ham hammasini? Tirik jonzot bo'lsa, u rangi o'zgaradi. Rang bilan aniqlab olasiz. Xuddi televizorga o'xshagan rangni beradi. Uje misol uchun odam tanasi bilan yana boshqa narsalar adashtirmaydi, bir xil bemor farqlay oladi. O'lgandan keyin badan sovigandan keyin farqi yo'q. Ha, yer bilan bir xil ko'rinadi, faqat o'sha relyefi bo'ladi, odam shaklida. Odam ko'rinishida prosta keyin topa olish mumkin. Ya'ni shakli chiqadi bu. Shakli chiqadi. Sizlarga suvni kam bo'lgani yaxshi yoki ko'p bo'lgani yaxshi? Bizga ko'proq bo'lgani yaxshi. Ha, ya'ni ko'proq suvda yaxshiroq ishlaydi bu apparat, aniqroq ma'lumot beradi. Albatta, suvni cho'nqirligi bir 1 metrli joylar bor, yarim metrli joylar bor, bu yerda informatsiya to'g'ri kelmaydi. 2 metr, 3 metrlardan keyin yaxshi to'g'ri ko'rsatadi. Ha, shunda ham hozir cho'nqir joylarni ko'rib oldik, cho'nqir joylarida yo'q. Hamma cho'nqir joylarni qarab chiqdik, MCS bilan birga. Necha kilometr? Shu bola cho'kkan joydan bir bo'lsa kerak, bir 10 kilometrlarni ko'rdik shekilli. Metr ko'rdinglar yo'q. Yo'q. Ha, topilmadi. Endi avvalo xudoyu, lekin apparatdan ko'rinmadi. Yani, do'stlar, hali umidimiz bor ekan, suv ochib tashlangan taqdirda ham baribir shu apparat orqali harakat qilib, yana bir qator tekshiriladi. Ajoyib emas. Endi bu akamiz aytib o'tganidek, avvalo xudodan. Bu bir sabab xolos, lekin sababini qilishimiz kerak biz. To'g'ri. Endi xudo xolisa suv qaytyapti, bu yoqqa qaytursa ko'rinib qolish ehtimoli bor. Shunda xalq suv pastligida g'ovoslarimiz bemalol qidirishlari mumkin. Mabodo ertaga o'sha ma'lum sabablarga ko'ra suvi ochsa ham bizda albatta umid bor. Chunki bu apparat orqali yaxshiroq ishlar ekan da suv balansi. Endi hozir 10 kilometrcha mana akamiz aytdilar, 10 kilometr masofada topilmagan narsa bundan kelib chiqadi. Demak, o'sha tana ancha narroqqa uzoqroq ketgan bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, lekin qop ketgan bo'lishi ham mumkin. Bu sizlarga suvni pastligi noqulaylik tug'diryapti. Chunki suvni cho'nqirligi kam joyda informatsiya noto'g'ri. Faqat cho'nqirroq bo'lgan joylarda biz ko'rib chiqdik. Chuqurlik kerak. Kamera tushirib ko'rdi, kamerada ko'rinmadi. Apparatda ham ko'rinmadi. Bundan tashqari kamera ham bor. Kamera ham tushirdik. Bu apparatni sinashda biron bir odam ham avvalan bu apparatdan foydalangan. Bu o'zi apparat o'zi baliq uchun. Baliq qidiriladi bunda. Misol uchun avvalan foydalanganmisiz bu apparatdan? Foydalanganmiz. Natija berganmi? Natija bergan. Ha, demak, natija berishni umid qilsak bo'lar ekan. Xullas, bu apparat endi hozir yig'ishtirilib qo'yilgan, ochiq holatda turibdi. Agar sizlarga savol, bu apparatni ishlashini videoda ko'rsataylikmi, nima deysizlar? Mana sizlarga savol, ko'rsatinglar desanglar ko'proq like bosasizlar, kommentariyalar, fikrlarni yozib qoldirasizlar, unga qarab ertaga xudo xolisa qidiruvchilar davom etadi bu apparat bilan. Mana Rasul aka yaqinroq borib ko'rsatish kerak kameraga. Mana ko'ringlar apparatni. Orqalar shu riborlar ulanadi. Bu yerda akkumulyatorlar bor, bu yerda maxsus riborlar ulanadi.